Ahmadali, Bahromov, to'yinga borsam kerak. Xit bo'lib yotibdi. Bir kunlik kiyim bo'ldi. Ikkita xonada mana kamaz o'tdi, orqada damas o'tdi. Otam, xotam, qarcha yosh bo'l, bolachaga bosh bo'l. Juma ayyomlar muborak. Otam bo'lsa yonda, xotam bo'lsa pirima martavalar bolam bo'lsa. Ahmadali to'yga borsa kerak. Otam yonda, xotam bi bo'lsa, ji bo'lsin. Okaga niksa uch xonali. Tumali, tumali, oyog'ingga tumali. Yopirini qonim och. Yo, ana bo'ldi, o'z ketdi. Ha, Ahmadali aka, to'yga boraman, xudo xolisa. Oy voy, kayfa, bo'pti. Yor, yorlar ovozidan telbaman dard parvozidan ey ezilsa ham mayli ovozidan to'yinga borsam kim to'yin